Atiga 500 rubl evaziga ushbu avtomashina sohibi bo'lishni xohlaysizmi? Unda bizning kanalda bo'lib o'tayotgan rozi girishimizda ishtirok eting. Biletlar soni 1000 dona. Bilet narxi 500 rubldan. Bundan tashqari bizning sovrinlarimiz: xolodilnik, televizor, telefon hamda maxsus 4G antennalar va 30dan 1000 rubldan konvert. Umumiy hisobda savollarimiz soni 35 tani tashkil etadi. Shoshiling, ishtirokchilar soni cheklangan. Eng muhimi, avtomashina O'zbekistonniki. O'yinda ishtirok etish uchun ekranlaringizdagi WhatsApp nomerlarga murojaat qiling hamda o'yinimizda ishtirok eting. Omadingiz kelsa, avtomashina yoki ko'plab sovg'alar sohibi bo'lishingiz mumkin. Birinchi avtomashinamiz Nexia 1 avtomashinasi 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Motor holatlari a'lo darajada, motorlari umuman moy yemaydi. Taksi bo'lmagan avtomashina. Kraskalari toza, bitta chap krilosi almashgan, qolgan joyi toza avtomashina. Probegi 400 000 km'ni tashkil etadi. Balon holatlari 4 ta baloni ham yangi qo'yilgan, holi 10 kun bo'lgan balon qo'yilganiga. Avtomashinaga Mejgar bultlar o'rnatilgan, polni navoratlari qilingan. 50 million so'm narx qo'yishyapti. Pioner kolonka va magnitofonlari o'rnatilgan. Video registratorlari ham bor. Jarqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Avtomashinaning agarda sizga yoqqan bo'lsa, 97lik kod bilan 243-54-00 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Ikkinchi avtomashinamiz Damas avtomashinasi 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Probegi 82 000 km'ni tashkil etadi. Gaz va benzinda yuradi. Metan gaz balonlari o'rnatilgan avtomashinaga kraskasi yo'q. Ubu joylarda ozirqina petnolari bor. Linonimlar qilingan, poliklar tashlangan avtomashinaga taksi bo'lmagan avtomashina. Xo'p, avtomashinaga 65 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, plus 7914 kodi bilan 584-14-77 raqamlardagi Telegram yoki WhatsApp raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Nexia 3 avtomashinasi. 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Ikkinchi pozitsiya Termiz shaharining avtomashinasi. Benzinda yuradi, hali gaz balonlar o'rnatilmagan, probegi 15 000 km'ni tashkil etadi. Kraskalari toza, avtomashinaga 82 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 99 kod bilan 667-40-88 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Cobalt avtomashinasi 2019-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya. Avtomashina Denov shaharining avtomashinasi, gaz va benzinda yuradi. Probegi 21 000 km'ni tashkil etadi. Rangi oq, kraskasi toza, metan gaz baloni o'rnatilgan. Kraskasi 100% toza, ravno holda turibdi. Avtomashinaga 95 million narx qo'yishyapti, albatta kelishiladi. Agarda sizga avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 99 kod bilan 332-77-70 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz VAZ-2101 avtomashinasi 1975-yilda ishlab chiqarilgan. Muzrabot tumanining avtomashinasi. Avtomashinaga 16 million narx qo'yishyapti. Metan gaz balonlari bilan jihozlangan avtomashina. Xo'p, agarda sizga avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 99 kodi bilan 489-41-99 yoki bo'lmasa 97 kodi bilan 243-67-76 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi 2010-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiyada. Sariosiyo tumanining avtomashinasi, benzinda yuradi avtomashina. Probegi 140 000 km'ni tashkil etadi. Avtomashinaga 38 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, plus 7901 kodi bilan 403-92-48 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Va yana Nexia 1 avtomashinasi 2002-yilda ishlab chiqarilgan Sariosiyo tumanining avtomashinasi. Metan gaz balonlari o'rnatilgan avtomashinaga kraskalari haqida ma'lumot berishmagan. Avtomashinaga 45 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 99 kod bilan 310
32 95 raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Lada Vaz Grandvar 06 avtomashinasi 1983-yilda ishlab chiqarilgan. Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Avtomashinaga 1600 dollar narx qo'yishmoqda. Agarda sizga avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 99 kod bilan 562 76 88 yoki bo'lmasa 99 kod bilan 023 91 56 raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Agardan naqd bo'lsa 1000 dollar puli borga ham berib yuborishar ekan. Keyingi avtomashinamiz Nexia 3 avtomashinasi 2-chi pozitsiya. Termiz shaharining avtomashinasi. Avtomashinaning probegi 26 000 km tashkil etadi. Gaz va benzinda yuradi. Kraskalari toza avtomashina. Avtomashinaga 85 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga ushbu avtomashina manzur kelgan bo'lsa, 99 kod bilan 585 88 81 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Barter ham bor agarda sifat bo'lsa. Keyingi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi Best 2008-yilda ishlab chiqarilgan Bandixon tumanining avtomashinasi. Probegi 16 000 km tashkil etadi. Gaz va benzinda yuradi. Avtomashinaga 30 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga ushbu avtomashina manzur kelgan bo'lsa, 94 kod bilan 611 14 93 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Nexia 2 avtomashinasi 3-chi pozitsiya, Sonus 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Bandixon tumanining avtomashinasi gaz va benzinda yuradi. Metan gaz balonlari o'rnatilgan avtomashinaga probegi 350 000 km tashkil etadi. Avtomashinaga 55 million narx qo'yishyapti. Kraskalari haqida keladigan bo'lsa, kapotni ustida va bitta krilo'da petno bor. Qolgan joylari top-toza avtomashina. Agar ushbu avtomashina sizga ma'qul kelgan bo'lsa, +7 977 kodi bilan 469 21 23 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Va yana Nexia 2 avtomashinasi 3-chi pozitsiya Sonus 2014-yilda ishlab chiqarilgan Jarqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Gaz va benzinda yuradi, probegi 63 000 km tashkil etadi. Ushbu avtomashinaga 65 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga ushbu avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 93 kodi bilan 226 05 94 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiyada. Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi gaz va benzinda yuradi. Metan gaz balonlari o'rnatilgan. Kraskalari toza, radnoy. Ushbu avtomashinaga 75 million narx qo'yishyapti. Probegi 136 000 km tashkil etadi. Agar ushbu avtomashina sizga ma'qul kelgan bo'lsa, 92 kodi bilan 318 82 00 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Nexia 1 avtomashinasi 2006-yilda ishlab chiqarilgan Uzun tumanining avtomashinasi 45 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Agarda sizga ushbu avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 99 kodi bilan 757 65 55 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi standart pozitsiyada 2009-yilda ishlab chiqarilgan Bandixon tumanining avtomashinasi. Probegi 300 000 km tashkil etadi. Avtomashinaga 32 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga ushbu avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 91 lik kodi bilan 585 60 99 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Lacetti avtomashinasi 2-chi pozitsiyada 2009-yilda ishlab chiqarilgan Sherobod tumanining avtomashinasi. Gaz va benzinda yuradi. Probegi 2500 km tashkil etadi. Avtomashinaga 80 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga ushbu avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, +7 951 kodi bilan
6-4-304 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Estana avtomashinasi 2001-yilda ishlab chiqarilgan Boysun tumanining avtomashinasi. Probegi 721 000 km'ni tashkil etadi. Mikroavtobus, yoqilg'i turi dizelda. Avtomashinaga 70 million narx qo'yishyapti. Barter ham bor, Cobalt yoki Lacetti'ga. Agarda sizga ushbu avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 97-lik kod bilan 850-60-28 yoki bo'lmasa 93 kod bilan 636-60-28 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Cobalt o'rganlar uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan 2-pozitsiyadagi Cobalt avtomashinasi. Termiz shahrining avtomashinasi, probegi 130 000 km'ni tashkil etadi. Avtomashinaga 72 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga ushbu avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 97-lik kod bilan 151-30-35 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Va keyingi avtomashinamiz Niva avtomashinasi 1987-yilda ishlab chiqarilgan Uzun tumanining avtomashinasi. Avtomashinaga 25 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga ushbu avtomashina ma'qul kelgan bo'lsa, 90-lik kodi bilan 523-25-62 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin.